kun kelar, keladi albat. Eng buyuk poklikning pok mavjudoti. Odam deganlari tugaydi abad. Qoladi dunyoda hayvonlar zoti. Boshqa boshimizda qamchini o'ynamas, bo'yin turuq bo'lmas, tomoqni boshqa. Mayli sinib ketsin, izvosh yaramas, aravani tortmas, so'l to'lqor qashqa. Ertamiz bo'ladi albat farovon, yonish qapichdan udondular zerob. Omborlar to'ladir hamma yoqda don, to'limiz yorqin tepada oftob. Angliya osmoni charaqlar yorqin, suvlari pokiza irmoqlar shisha. Qo'shiq qo'ylar endi shamollar shoshqin, ozodmiz endi mangu hamisha. So'z beramiz bugun bir-birimizga, qo'lga olacakmiz taqdirimizni. Cho'chqalar, tovuqlar, sigirlar barcha, jangda jasoratli tutarmiz o'zni.